Assalomu alaykum. Mahalla telekanalida to'g'ridan to'g'ri efirda COVID-19 ga bag'ishlangan jonli muloqotlarimiz yana davom etadi. Eslatib o'tamiz, haftaning dushanba kunidan juma kuniga qadar namoyish etiladigan mazkur jonli muloqotda koronavirus bilan bog'liq masalalarga oydinlik kiritadi. Bu borada sizni qiziqtirgan savollar, murojaatlar bo'ladigan bo'lsa, ekraningizdagi dasturimizning Telegram manziliga bevosita yozma, audio yoki video shaklida yuborishingiz mumkin. Bugun studiyamizga Toshkent tibbiyot akademiyasi bolalar yuqumli kasalliklari kafedrasi katta o'qituvchisi tibbiyot fanlari nomzodi Mahbuba Mo'minovani taklif etganmiz. Avvalo xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mahbuba, bugungi holatlar, vaziyatlar, jarayonlarga qarab aytadigan bo'lsak, kuzatuvlarga qaraganda bugun bolalarda ham koronavirus holatlari aniqlanyapti. Vaholanki, masalan, COVID-19 virusi O'zbekistonga kirib kelgan paytda bu bolalarga yuqmas ekan degan bir fikrlar mavjud edi. Ammo amalda buni aksini ko'ryapmiz. Bu qanday yuz berdi deb o'ylaysiz? Endi bizning statistikani, aholimizni ko'rib chiqadigan bo'lsak, albatta O'zbekistonning 45%ini bu bolalar tashkil etadi. Har bitta oilada kamida 2-3 ta farzand bor. Ko'p bolali hisoblanamiz va hozir shu kuzatuvlar shuni ko'rsatyaptiki, demak, koronavirus infeksiyasi mutant formaga o'tyapti degan fikrlar bor. Moslashyapti. Nima deydi? U ham tirik mavjudot, virus ham tashqi muhitga yashash uchun kurash bo'ladi. Demak, bir joyda ko'proq bir muqim turgan, lekin demak, o'z-o'zidan o'sha mutant holatiga kiradi. Infeksion jarayonni o'z qachon kasallik rivojlanadi? Kasallik bu makroorganizm, demak, inson bilan mikroorganizm, bu virus yoki bakteriyalarning kurashi. Kim agar kuchli bo'lsa, demak, makroorganizm kuchli bo'lsa, demak, kasallik yengilib o'tiladi. Agar mikroorganizm, demak, virusimiz o'sha yashashga moslashsa, demak, kasallik rivojlanadi. Bu bir necha gipotezalar bor, demak, hozir 2-3 ta fikrlar bor. Bu birinchisi, bu virusni mutatsiyaga uchrashi desak, ikkinchi, demak, chet eldan aholilar, o'zbekistonliklar qaytib kelishyapti. Har bitta mamlakatda o'zini koronavirusning o'zini mutant formalari bor. Ana o'shalarni kirib chiqishi, kelib chiqishi, ularni aholiga tarqalishi kasallikning turli holatlarini klinik ko'rinish, hattoki kattalarda ham klinik ko'rinishlari turlicha. Mart holatidagini yoki iyul holatidagini ko'radigan bo'lsak, hozir sentyabr holatidagi klinik ko'rinishlar ham turlicha. Endi masalan, mutant formasi degani qanday tushunish kerak? Demak, viruslar o'zini haroratga, bosimga, quyosh nurlariga, har xil dezinfeksiyalovchi vositalarga nisbatan o'zining tuzilishini o'zgartiradi. O'shanga chidamlilikka, o'sha yerga yashashga, kasallikni rivojlanishiga harakat qiladi. Chunki masalan, boshida COVID-19 o'sha Xitoyda paydo bo'lgan paytda bu hududdagi iqlim bilan ham bog'liq ekan degan fikrlar paydo bo'lgan edi. Masalan, yuqori haroratli, masalan, issiq o'lkalarda bu koronavirus bo'lmas ekan yoki yo'q bo'lib ketar ekan degan fikrlar mavjud edi. O'sha paytda masalan, O'zbekistondagi haroratda, issiq haroratda yozda deylik. Demak, koronavirus yo'q bo'lar ekan deb o'ylaganmiz-da hammamiz. Lekin o'sha siz aytayotgandek, demak, mutant formasini o'zgartiradi-da. Albatta. Bu hozir koronavirus hammamiz uchun, tibbiyot xodimlari uchun ham, olimlarimiz uchun ham, aholi uchun ham bu o'rganilmagan bir bo'lim desak ham bo'ladi. Hali ham virus o'sha qancha o'rganishlar, qancha izlanishlar olib borilyapti, lekin baribir yangi qirralari paydo bo'lib boshlayapti-da. Endi yana bir savol, endi mana kirib keldi ham, mana shuncha jarayonlarni, holatlarni ko'rdik. Endi bu qurg'ur bolalarga ham yuqdi. Gap shundaki, endi bolalarni qanday himoyalashimiz kerak biz? O'zi bolalar amaliyotida shunday bir fikr bor, bola dunyoga kelishidan oldin albatta onani tayyorlanish kerak. Demak, avlod dunyoga kelishi uchun ona sog'lom bo'lishi kerak. Sog'lom onadan sog'lom farzand tug'iladi. Homiladorlikni to'g'ri tashkil etish, baribir ko'rib turibmiz, homiladorlarimiz ham o'sha koronavirus infeksiyasi bilan kasallanishyapti. Tug'ilgandan keyin albatta ma'lum bir qarshi ko'rsatmalar bor, lekin ona suti bilan 6 oygacha bo'lgan bolalarni 6 oygacha faqat ona suti bilan boqilish tavsiya etiladi. Endi amaliyotimizda ko'rib turibmizki, bir sabablar bo'lyapti. Onaning kasalliklari yoki sutning kamayib ketishi va shu holatda bolalarimiz bir muddatga ajratib qo'yilyapti. Bolalarimiz hozir juda ham kam bolalar faqat ona suti bilan boqiladi. Endi o'sha davr mobaynida bolalar qanday oziqlantiriladi? Bolalarimizni agar ona kasallanadigan bo'lsa, 14 kun
Енді бұл қазір ПЦР диагностика өткізіліпті, онада ұшы бұрыннан сұртмалынгенде вирус анықыланса, ұшы 14 күн ең мүддетке ажыратылыпті, балаге үйқымаслык үшін. Агер балады ем коронавирус анықыланаген болса, онда емізіш рұқсат етіледі, фақат мақсус нұқапларда, ұшы химая васталарда. Енді кәсәрләніші көріп шығадыген болсайк, мәселен, шу март айлардығы маусымда дейерлі балылар кәсәрләнмәді. Енді өзімізге хам малым ке, жүдейен қат-и карантин ұшып айтты, хатта ке ахалымыздан өзідейен қорқу болып, өзінің жүдейен яқша химая қылды. Июл айды кегеннен кеген, секен-секен балыларымыздан кәсәрләні башлады, лекен ұлады хам жүдейен еңгер формады. Еч бір-бір катарал белгілер болмай. Организм күшлі. Организм күчілі. Енді бар-бір малым вақт бұтты 9 ай мұдда давамыда стресслер мән бұл бар-бір ахалымызды нұма дейді. Хаяджан бар, қорқу бар, кәсәлі кейін тарқалыш башланды, ағыр халатлар көрінді, олым көрсәшілері секін бар-бір көпе епті. Шо халатлар бар-бір иммун системаны пасайшыға алып келеді. Демен бұл инсандегі вахима. Вахима. Аңда пайда болады та вахима. Вахима. Бей осы тәнеге нама қылады, тасыр өткізеді. Аңдегі фикір. Бұям ұшы иммун тізіміні сөйтірады да? Балаларымызды ұшы пайтам жүді қатты карантин халатлар дейді. Күчіген рұқсат берішмізді. Хазір мәктәплер ашылды, малым бір құсуси бақчалар ашылды. Төгереклерге барлар барышы әпті. Бұ, өз навбаты да бейвасты мұлақатты күчейттірәді. Яна бітті түшінші бар. Үзірге әпізді алды, қандай мұнасыпет білдіресі мәне шы бақчаларге? Мән көп жаларда ашылды, құсуси бақчалар, давлат бақчалар дейік, қамдейлік. Енді ұлардегі санитар жықаттан, санитар қолы тайыр ма? Бүгін күнде ек тайыр амас ма? Talabga javob beradimi yoki yo'qmi? Xususiy bog'chalar masalasida men o'ylaymanki tayyor. Xususiy bog'chalarimizda o'sha koronavirus bo'lmagan taqdirda ham juda ham qat'iy tartibga rioya qilishardi. Ismlayotgan bolalarni qabul qilinishmasdi. Endi maktablarda menimcha qoniqarli holatda deb o'ylayman. Endi baribir bugungi kunda o'qituvchilarda ham ko'p aniqlanyapti-ku koronavirus. Shu boisdan bu ham qaysir jihatda biroz xavflidi. Бітті нәрсені мен тәкліф қылардым әхалымызығы. Әлбәтті коронавирус ұшы мұқтарам президентіміз әткенлердік, біз шу инфекция бұна яшашке ұрғанышымыз керек. Өзімізден химая қылышымыз керек. Малым бір сұрын кәлігі кәсәліктарымызға боладыген болса, оны вақтыда давалып, оны вақтыда алдыны алып, кәсәлік белгілері анықыланғандан ке өзі че давалымастан әлбәтті шифақарғы мұрагат қылышларын тәкліф етемін. Біз әмәліетімізді шу малым болды ке, кәсәлікнің бірінші-екінші күнлерді, әгер шифақарға мұрагат қылып, шуны алдына алынса, кәсәлік дейерлі симптомсыз өтеді. Өзәрі че бір істіме түшіредіген, бір шу кәсәлікнің қабыл қымедіген әхалымызан бар. Бізді хеч кем йоқ, мән болмаймын, біз әхтірафымызды, мән хеч қайырге чықмаймын, мен үйдемін. Шу нәрсені әзгіне болса, хам четләштіріш керек. Шу нәрсені коронавирус мен яшашке адам өзін тәйірләш керек деп ойлаймын. Енді қорда етіп өттіңіз, мәселен, вахима. Вахима ем бе осы инсанды иммун тізіміні сөйтірәді бекорға етішмейді. Енді балларда вахима ұнча йоқ бұ? Олар қорқуының әлігіні білмесе? Енді біз енді балалар шифақарымызды көп үйқымлы кәсәліктер білен тоқнаш кегеміз. Өші ананың аурасыны болы жүдейім сезеді. Она әгер қатыр жән болса, она яқшы оқатланса, она сайырларге чықса, айлави мұхуд, екі атраф мұхуд қатыр жән болса, ананың сүтіян көпейеді. Она да сүтті сұфатыям яқшы болады. Болайым, нема дейді, қатыр жән ананың емады. Болаларымыз біз болы деп ойлаймыз, лекен ұла хам бір организм, ұла хам қар бітті бізден де олар ақылдейк. Интуиция деген нәрсе бар, қысқылады. Біз етібар бермеген нәрсенаны болылар жүдейім яқшы сезішеді. Ана шүнге нысбатан, ана үйдегі мұхыт болыларға әлбәтті тасыр қылады. Өші атрофтегіләні вахимасы? Әлбәтті, өзі че фікірлейді. Біз ойлаймыз ке болылар шешнәсен түшінмейді, олар бізден көпірақ түшінеді. Мен бір нәрсенің құвақы болдым, шу көчеде үйріпмен, халі бұ мартладығы халат. Балалар бір-бірге коронавирус, коронавирус деп бір-бірлеріні чақырышы әпті. Демен шу мұхыт өліге бізден де көпірақ сіңген. Енді яна бір савол болады ке, мәне қымайыланыш не әттік? Өші балаларының қандай қымайыланыш керейлігін? Әгер енді балалар өші коронавируске чалынадыген болса, оларға қандай дарылар тавсия етіледі? Олар қандай давалынады? Енді организмі назықты, әр қандай дарыны, мәселен, тавсия қыла бермейміз. Әлбәтті. Оның өзінің бір үйлі-үйлігі болса керек.
Birinchi o'rinda o'sha poliklinika, oilaviy poliklinikalarga, qishloq vrachlik punktlaridagi shifokorlarga murojaat etish kerak. Birinchi o'rinda bolalarimizni o'sha 1 yoshgacha bo'lgan bolalarni aholimiz bilishadi, vitamin D bilan kasal bo'lsa bo'lmasa bu bilan ta'minlab yurishimiz kerak. 2 yoshgacha bo'lgan bolalar vitamin D bilan profilaktika o'tkaziladi. Vitaminga bor albatta mahsulotlar, oziq-ovqatlar. Bizning O'zbekiston juda ham xol mevalarga, sabzavotlarga boy. To'g'ri ovqatlantirish tashkil qilish kerak, to'g'ri dam olishni tashkil qilish kerak. Demak, o'sha tabiiy mahsulotlarda gap katta ekanda, baribir. Juda ham. Endi agar kasallikni belgilari paydo bo'lsa, men aytaman, tavsiyam shu. Hech qachon o'zlaricha isitma tushiradigan dorilar yoki bir antibiotiklarga bizlar shu nima bo'lsa, ijtimoiy tarmoqlar orqali onalar yoki tanishlar bir-biriga yozib, sizda nima bo'ldi, menda nima bo'ldi, siz nima, men buni beruvdim, yaxshi bo'ldi, buni beruvdim, yaxshi bo'ldi. O'zaro shunchalik davolashadiki, bolalarni kasalxonaga eshigigacha kelishga majbur bo'lishadi. Uni televizor orqali men dorilar deb ayta olmayman. Faqat to'g'ri ovqatlantirish, to'g'ri sayr qilish, vitaminga boy mayli o'sha mumkin bo'lgan vitamin D, o'sha ruh mikroelementlarini berishlarini tavsiya etaman. Har bitta organizm bu individum, ularga individual yondashish kerak bo'ladi. Alohida. Alohida. Endi mana grippga qarshi emlash jarayoni ketyapti, masalan hozir. Bolalar ham grippga qarshi emlanadimi? Emlanish kerak. Asosan kimlar masalan? 6 oydan o'zi influvak o'sha grippga qarshi vaksina bu bir necha yildan beri bizning O'zbekistonda amaliyotda o'tkazilyapti. Instruksiyasida ham shu ko'rsatmasida ham shunaqa yozilganki, 6 oylikdan bo'lgan bolalarni emlash tavsiya etiladi. Endi bizda hozir koronavirus infeksiyasi hukm surayotgani uchun albatta bu muloqotni har emlash o'tkazilayotgandan keyin bemorlar bilan yoki aholi bilan chuqur anamnez, ya'ni so'rov surishtirish o'tkazish kerak. Agar bemor o'sha koronavirus bilan muloqot bo'lgan va yashirin davrda bo'lsa, bu influvak vaksinasi yoki shu grippga qarshi vaksina asorat berishi mumkin. O'shaning uchun yoki yangi kasallikdan chiqqan kecha deylik o'sha kasalxonadan chiqqan bemorni bugun olib borib siz grippga qarshi emlana olmaysiz. Endi ham o'sha aytganda individual yondashuv talab etiladi. Lekin emlanish shart, chunki aytayapmiz, bu ikkalasi ham yuqori nafas yo'llarini shikastlanishi bilan kechadigan infeksiyalar. Hali bizni nima kutayapti? Bu hammamiz uchun mavhum, qorong'i. Endi bugun yuqumli kasalliklar haqida gap ketganda faqat COVID-ni tushunmas kerak-da. Bolalar orasida ham boshqa bir yuqumli kasalliklar ham mavjud. Umuman bugungi holatga mana mutaxassis sifatida qanday fikr bildirasiz? Bugun yana COVID-dan tashqari bolalarimizni ehtiyot qilishimiz kerak bo'lgan qanday yana yuqumli kasalliklar bor? Bizda yoz mavsumida o'tkirchak infeksiyalarini tarqalishi keng. U ham nima deydi? Shu COVID bilan hozir bizda endi hamma yo'nalish koronavirusga qaratilgani uchun ma'lum bir miqdorda bar o'tkirchak infeksiyalari. Mana endi hozir kuz boshlanishi bilan o'tkir respirator infeksiyalar bir qanaqadir koronavirusgacha bo'lgan muddatda bizda qizamiq infeksiyasi ozgina bosh ko'tardi, emlanishi bo'lishidan qat'iy nazar infeksiyalar bor. Skarlatina degan infeksiyamiz bor. Bu hech qanaqa emlash o'tkazilmaydi. Bitta gepatitis streptokok chaqiradi. Mana shu haligi savolingizga javob shu bog'cha maktablar masalasida har bitta insonni o'zini mikroflorasi bor. Burun, tomoqda. Albatta, inson alohidalangandan keyin u o'zicha shu infeksiyasi bilan o'rtoqlashib yuradi. Jamoaga kirgandan keyin u uchun do'st bo'lgan infeksiya boshqa bir, masalan, bog'cha maktablarda u yot bo'ladi va bir-biri bilan shu infeksiya almashishi boshlanadi. Stafilokokk, streptokokk tashuvchilarimiz bor va shu bilan yana o'sha bolalarimizdan kasallanishi boshlanadi va bu koronavirusga gumon qilib, yana bu nima noto'g'ri diagnoz qo'yib, noto'g'ri davolash taktikasi ham kuchaytirish mumkin. Endi masalan bolalar hozirgi kunda agar koronavirusga chalingan bo'lsa, qayerda davolanyapti? Alohida ko'rgilar tashkil qilinyaptimi? Yengil formalari uyda davolanyapti. Bolalarda 80% ham deyolmayman, 90% holatlarda yengil formada o'tadi. Faqat bizda onalarimizda shunaqa vahma bor, isitmasi chiqsa bolani albatta isitma tushirishga harakat qilishadi, o'zlaricha bir dorilar tavsiya qilish kerak, tavsiya etish 3 kun 4 kungacha koronavirus infeksiyasida hattoki kattalarda ham biz hech qanday dorilar vositalarini tavsiya etmaymiz. Faqat o'sha yaxshi ovqatlanish, vitaminga boy mahsulotlar. Agar 4 kundan keyin shu isitma ko'tarsa, demak bu qayerdadir asorat beryapti. O'shandan keyin davolanish tavsiya etiladi. Endi og'ir holatlarda, pnevmoniya holatlari juda kam holatlarda davolanyapti.
maxsus bolalar uchun ajratilgan bo'limlarimiz bor. O'sha bu o'sha shifokorlarga murojaat etishsa yoki tez yordam murojaat etishsa, ular o'sha lokatsiya bo'yicha olib borib joylashtirishadi bemorlarni. Endi gapni ochig'i o'sha bolalarmi yoki kattalarmi agar koronavirusga chalingan bemor bo'ladigan bo'lsa, u davolanib yotayotgan joy, sharoit juda muhim. Ayniqsa o'sha muhim, o'sha muhit. Chunki o'sha kerakli jihozlar bilan ta'minlanishi kerak. Sababi bugun ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p bu haqda o'sha video tasvirlarini ko'ryapmiz. O'sha ba'zilar sharoit yetishmovchiligidan, ba'zilar unga yaxshi qaramaganligidan, ba'zilar esa u uchun kerakli bo'lgan jihozlar yetishmovchiligidan murojaat qilgan. Keling, yaxshisi bugungi kunda mana shu karantin zonalaridagi ahvol qanday? Birgina o'z Expo markazida joylashgan karantin zonalaridan biridagi mutaxassis bilan bog'lanamiz. Zoom platformasi orqali. Restoranlarimizdan iltimos qilamiz, agar ulab berishsa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Husan aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat, rahmat. Sizlar charchamayapsizlarmi? Rahmat. Hozirgina aytib o'tdik, bemor uchun eng muhim jihat bu o'zi davolanib yotgan joydagi sharoit va u yerdagi muhit. Mana shu o'z Expo markazidagi karantin zonasidagi sharoit va muhit haqida siz qanday bir fikr bildirasiz? Umuman sharoitlar qanday ta'minlangan va bugungi kundagi bemorlarning holati, kayfiyati qanday? Shular bilan o'rtoqlashsangiz. Rahmat, savolni tushundim. Koronavirusga qarshi Expo markazi tashkil qilingan markaz davlatimiz rahbarining topshirig'i asosida tashkillashtirildi. Bu tashkillashtirishda butun jahon sog'liq saqlash tashkiloti va sog'liq saqlash vazirligi, o'zimiz vazirlik va koronavirusga qarshi komissiyasining hamma talablari va tavsiyalari inobatga olingan. Endi aholimizni o'sha markaz tashkillashda ko'p aytganingizda savollar qiziqtiryapti. Bu markaz 814 nafar bemorga bo'linchalangan bo'lib, kun davomida 100-125 ko'p bemor tushadi hamda davolanib ularga javob berilyapti. Mana bugungi kunda 762 bemor davolanmoqda. Har 8 soatda biz o'z hisobotimizni qaytadan rahbariyatga taqdim qilyapmiz. Yana bu yerda asosiy aholimiz ko'tarayotgan masala bu 4 masalani e'tiborga olinyapti, tashkillashtirgan. Bu boya aytganingizda sharoit. Sharoitda har tibbiyot bemorlar komfort, to'g'ri, o'zlarini erkin his qilish uchun komfort. Nima e'tiborga olindi? Sanaka, uzr, shu joyda savol keldi. Man qarang, o'sha karantin zonasi deylik, umuman qanday sanitar talab va me'yorlarga javob berish kerak? Umuman qanday jihozlanish kerak? Umuman buni tartibi qanday? Tartibi hamma epidemiolog bo'layotgan jarayonlar e'tiborga olinib, har bitta bemorga mo'ljallangan kvadrat metr hisob e'tiborga olinadi. Bundan tashqari boya yana so'zni davom qilmoqchiman. Keyingi savolingizga qaytib kelamiz. Xo'p. Sharoitda birinchi navbatda komfort e'tibor olinadi. Komfortni nima kiradi? Har birta statsionarlarda bemorlardan yotish uchun issiq sovuq, to'g'risi termometriya jarayon o'tkazish shart. Bu yerda doimiy sutka davomida o'sha issiq sovuq e'tibor nazoratda qilinadi. И стационар анжамлар. Стационар анжамлар нима керак? Кровать. Стационар кровать ва анжамлардан таъминлаш. Булар ҳаммаси ҳар кун бемор келгани билан, келиши билан янгиланиб турилади. Ундан кейин стационар мебельлар. Мана бу кўпчилик эътибор қилмаслиги мумкин. Биз марказда эътибор қилинган мазкур устур оддий ўша масалан комфорт яратиш мумкин. Энди yana ikkinchi masala bemorlarimizni aholimiz qiziqtiradigan masala bu ovqatlanish tashkillashtirishi. Ovqatlanish tashkillashtirib bu markazda 4 mahal ovqat tashkillashtirilib, hamma epidemiologik shartlar e'tiborga olingan. Bir marotabali idishlarda
birinci, ikinci ovqatlar, to'rt mahal ovqatlantirilyapti. Ham kaloriyali, baland kaloriyali ovqatlanish. Ikkinchi ovqatlanish masalasi yana ichimliklar ta'minlash. Sutka davomida kechayu kunduzi issiq suv, choy, kompot, suv shu xildagi issiqlik ichimliklar bilan ta'minlanadi. Xohlanishga berilyapti. Keyin uchinchi masala aholimiz qiziqtiradigan markazda dori-darmon bilan ta'minlash. Dori-darmon bilan 100% tekinga ta'minlanadi. Bu dori-darmon bu efirda min sinab qadimdan ko'ryapti, shuning uchun bir kun to'xtab o'tmoqchiman. Dori-darmonlarga asosiy ishlatiladigan steroid gormonlar. Gormonlar to'qqizi ta'minotda bor. Ikkinchi bu antikoagulant, to есть qonni suyultiruvchi dorilar, bu antiagregantlar. Bu ham ta'min to'liq ta'minlanadi. Biror marta uzilish bo'lgani yo'q. Zaxirasi yetarli demak. Yana zaxirasi yetarli. Har kun rahbariyatga savol berilar, asosida to'ldirib boriladi. Har kun to'ldirilar. Keyingi doridan ishlatgan dori-darmon virusga qarshi. То есть вирусга қарши ҳам кўпчилик қизиқтиряпти. Мана бу Европа давлатларида, масалан, Шарқ давлатларида мунақа вирус препаратлари ишлатилади, Россияда мунақа вирус препаратлари ишлатилади. Деган, ну, аммо ахборот воситаларидан шу кўп нимага нима айтди? Савол-жавоблар бўляпти. Буни оҳолим айтиш керакки, бу вирусга қарши доридамон turli xillari bor bizlar. Tabletka ko'rinishlari ham suyuqlik, parashok ko'rinishlari. Keyingi bakteriya tash, antibakterial, to'g'ri antibiotiklar, antibiotiklar bilan har xil turlari bilan ta'minlangan zaxiramiz yetarli. Keyin yana bemorlarimizni o'sha vaziyatdan chiqishda quvvatlantiruvchi dorilar, vitaminlar, oqsil preparatlar bilan ta'minotimiz yetarli. Keyin to'rtinchi masala aholimizni yana asosiy qiziqtiradigan bu. Hamon 100% u medisina xodimimi, hamma fuqaro qiziqtiradigan xodimlarning bilim saviyasi. Shunday. Men ham shuni savol bermoqchi edim. Shifokorlarimiz, hamshira va kichik tibbiyot xodimlari malakali va har bittasi mana bizga ishga qabul qilinayotganda savol-javob nima deydi? Bilim saviyasi tekshiruvlardan o'tkazilyapti. Bu xodimlarimiz tibbiy muolajalar, masalan, inyeksiyalar deymizmi, boshqa muolajalar o'tkazishdan tashqari tibbiy etika, diagnostika bo'yicha o'rgatib bormoqda. Oxirgi masala, mana bu aytishdan sharoitlar, komfort sharoitlarimizdan medisina sharoitida yana 90 darajada ilitilgan, suyultirilgan nima namlangan kislorod bilan ta'minlanmoqda. Har bitta bemorga yetarli daraja. Mana 814 ta koyka mo'ljallangan 814 ta kravatimiz ham hammasiga kislorod yetkazib berilyapti. Husan aka, aynan o'sha men bermoqchi bo'lgan savollarni deyarli ko'piga javob berdingiz. Endi mana og'ir turdagi bemorlar bor karantin zonasida va yengil turdagi o'sha davolanayotgan, yengil shaklda o'tkazayotgan bemorlarimiz bor. Ularni alohidalash qanday bo'lyapti? Alohidalash Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti va o'zimizning koronavirusga qarshi kurashish komissiyasi bizga ko'rsatma oxirgi ma'lumotnomasi bo'yicha tashkillashtiryapmiz. Bu tashkillashtirsa biz e'tiborga oladigan shartlarimiz bor. Saturasi, to есть qon ichida kislorod bor etilishi, temperatura e'tiborga olinadi, bemorlarda qo'shimcha kasallik bormi yo'qmi. Yanaki bemorda rentgen kompyuter tomografiya ko'rsatmalari inobatga olinadi, keyin bemorlar biz nima deydi, saralaymiz. O'ta og'ir bemorlar, og'ir bemorlar, o'rta og'ir va yengil bemorlar. O'ta og'ir bemorlardan og'ir bemorlarimizni intensiv davolash reanimatsiyasi bo'lim tashkil 90 koyka bo'lim alohida ajratilgan o'sha joy davolanadi. Ahvollar yengillashgandan keyin yana istasna qo'shimcha ikkita
og'ir bemorlarga mo'ljallangan bo'limlar, shu bo'limlarda davolash davom etmoqda. Yengil bemorlar alohida blokda ular nima deydi, o'zlari xizmat qiladigan bemorlarga alohida blokda qo'yganmiz. Demak, Husan aka, rahmat. Demak, Husan aka, ekrandan uzoqlashmay turasiz. Hozir mahalla telekanalida qisqa tanaffus e'lon qilinadi. Shundan so'ng suhbatimizni yana davom ettiramiz. Demak, qadrli teletomoshabinlar, mahalla telekanalida qisqa tanaffus. Demak, qadrli teletomoshabinlar, jonli muloqotimiz davom etadi. Eslatib o'tamiz, haftaning dushanba kunidan to juma kuniga qadar namoyish etilayotgan mazkur jonli muloqotda koronavirus bilan bog'liq masalalarga oydinlik kiritiladi. Bu borada sizni qiziqtirgan savollar, murojaatlar bo'ladigan bo'lsa, ekraningizdagi dasturimizning Telegram manziliga yozma, audio yoki video shaklida yuborish imkoniyatiga egasiz. Demak, Husan aka, aloqadamiz yana. Eshitaman. Husan aka, yana bir savol. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqda tarqalgan bir xabar. Ya'ni aynan nomini, qaysi tumandaligini aytmayman, karantin zonasida elektr tokini o'chib qolishi natijasida juda ko'p bemorlarning ahvoli og'irlashgan. Nima deb o'ylaysiz? Mana shunday holatga qanday munosabat bildirasiz? Bu mana shu karantin zonasi tashkil etilayotganda mana shunday muammolar hisobga olinmaydimi? Har holda muqobilini qo'yib qo'yishning imkoni bor edi-ku. O'zingizning shaxsiy munosabatingiz. Nima to'g'ri, endi bilmadim, bu savol haqiqatda rasmiy yo'lni bilmadim, hozir ammo o'sha vositalarda, deymiz, internetmi, televideniyami, har xil kanallarda har xil nimalar gaplar aytilyapti-yu, men shaxsan o'zim ishonmagan bo'lar edim. Sabab degan deyishimdan maqsad, sababi aniq aytamanki, tashkillashtirishda birinchi bilan shu xodimlar vijdonan yondashyapti. Ikkinchi bilan har bitta qilinayotgan ishni nazoratda, davlatimiz tarafidan nazorat qilinyapti. Undan keyin endi mana bu oldi aholimizni, mana bu tibbiyot xodimlarini fikrlash o'zgardi. Nima deydi? Har bitta qilayotgan ishini menimcha vijdonan yondashayotgan bo'lsa kerak. Menimcha bu o'ylab topilgan gap bo'lsa kerak. Sizni karantin sizdagi karantin zonasidagi bu boradagi masala qanday? Mabodo shunday xavf tug'ilib qolsa, elektr toki o'chib qolishi qanday chora ko'riladi? Bu ham hisobga olinganmi? Bu albatta inobatga olingan, hamma xil variantda inobatga olingan. Texnogen vaziyatlar deymiz-ku, pojar bo'lib ketishi mumkin, suv toshishi mumkin, zilzila, hamma narsa inobatga olinadi bu vaziyatda. Sabab deganda har bitta biz insonni hayot uchun kurashyapmiz. Biz bu insan inobatga olmasak, qanaqa bu biz davolay olamiz. Tasavvur qiling, 800 ta bemorimiz yotibdi-yu, arzimagan bitta texnogen katastrofa yoki boya svet o'chgan bemorlar nobud bo'lsa, hamma qanishimiz keyin nima deydi? Bir tiyin. Shuning uchun bu gap menimcha o'ylab topilgan gap. Demak, nobada o'sha informatsiya bo'ladigan bo'lsa, o'sha aytayotgan, tarqatayotganlar aniq adresini aytsin. Bo'lishi mumkin emas, ishonmayman. Demak, bu boradagi barcha sharoitlar, demak, hisobga olingan oldindan. Hammasi hisobga olingan. Endi Husan aka, ekrandan uzoqlashmaysiz. Bu haqida hozir mutaxassisimiz Mahbubani bir fikrlarini olaylik, keyin bevosita yana bog'lanamiz. Mahbuba, umuman karantin zonalaridagi bugungi sharoitlar haqida siz qanday bir munosabat bildirasiz? Men juda ham yaxshi fikrdaman. Muhtaram prezidentimizga shu karantin zonalarni tashkil etgan shu COVID bo'yicha komissiya, kim shunga o'z hissasini qo'shgan bo'lsa, juda ham minnatdor chilik bildiraman. Chunki iyul holatida biz juda ham og'ir holatga tushdik. Bemorlarimizning murojaatlari, kasalxonalarning yo'qligi, joylarning yo'qligi, dorilar muammosi, aptekada dorilarning yetishmovchiligi juda ham bizni, to'g'risini aytsak, hattoki shunday mutaxassislarni ham larzaga soldi va dovdiratib qo'ydik desak ham bo'ladi. Shu test holatda tashkil etilgan mana shu karantin zonalari ancha ham aholimizga, ham tibbiyot xodimlariga, barcha-barchaga bu yengillik keltirdi. O'zim misolimda bir necha qarindoshlarimiz
shu karantin zonalarda 3 kun 4 kunda shunaqa og'ir holatlarda olib kelishdi. 3 kun 4 kunda ular yengil holatlarda kelib juda ham minnatdor bo'ldik. Biz ham minnatdorchilikni bildiramiz. Lekin aholi shu narsani o'ziga shuni nima deydi? Ma'lumot sifatida olish kerakki, avvalambor shu og'ir holatlarga olib borish kerak emas. Kerak emas. Ikkinchidan, bu koronavirus infeksiyasi agar shu endi hozir juda ham ma'lumotlar juda ham ko'p-ku, bu 3 kun 4 kunlik kasallik emas. Siz o'sha karantin zonalariga sizga bir og'ir holatlardan, kritik holatlardan sizni chiqarib beradi. Lekin u yog'ida inson o'zini salomatligi, o'zini shu poliklinika doktorimi yo bir o'zi ishongan bir mutaxassisini mahkam ushlab shu karantin shu kasallikni oxirigacha davolashi shart. Rahmat. Husan aka, mana shu karantin zonasida davolanayotgan bemorlar bilan bog'lanishning imkoni bormi? Bor, bor. Demak, hozir reyslarimizdan iltimos qilamiz va ana shu texnik imkoniyatlarni to'g'rilaguncha biz yana mutaxassis bilan suhbatlashib turamiz. Mahbuba opa, kuz faslini bilamiz. Kasalliklar qo'zg'aydigan bir davr, bir mavsum. Ayniqsa o'sha yuqumli kasalliklar urchiydigan bir mavsumda. Bunday paytda albatta hammamiz ehtiyot bo'lishimiz kerak va ko'proq nimalarga e'tibor qaratishimiz kerak. Ko'pincha o'sha koronavirusni ikkinchi to'lqinda mana shu kuz faslida boshlanadi degan bir fikrlar ham borda. Bu fikrlarda qay darajada asos bor? Demak, harorat tushishi bilan albatta inson o'zini eng birinchi o'rinda kiyim masalasida. Yoshlarimiz endi juda ham yaxshi ko'rishadi bir urfga odat qilib kiyinishni yoki bir yengil-yelpi kiyinishni. Albatta mavsumga yarasha, haroratga yarasha kiyimlarimizni taxt qilib qo'yishimiz kerak. Bu birinchi o'rinda. Keyin nima istish vositalarimizni o'sha xonadonlarda, xususiy xonadonlarda, ko'p qavatli xonadonlardagi isitish holatlarini mana hozir biz guvohi bo'lyapmiz, tekshiruvlar olib borilyapti. Ularni o'sha mutaxassislarimizdan tomonidan xonadonlarni qishki mavsumga tayyorgarliklar olib borilyapti. Yana bu bilan birga o'sha vitaminga boy bo'lgan mahsulotlarni, vitaminlarni ham iste'mol qilsak bo'ladi. Endi suyuqlik aytilyapti. Hozir endi biz xona harorati turadigan suyuqlikni icha olmaymiz. Chunki ichganimizda albatta bir yo tomog'imiz og'rib qoladi. Albatta o'sha issiq-issiq choylar, issiq kompotlar, o'sha ichadigan suyuqliklarimizni ham ichadigan mahsulotlarimizni ham isitilgan holatda iste'mol qilish tavsiya etiladi. Yana bir masala mana hozir ko'tarildi. Bu ijtimoiy tarmoqlarda ham bor. Bu chet el tajribalarida ham bor. Demak, virusni organizmda saqlanishi. Biz hozir guvohi bo'lyapmiz. PCR diagnostika qilingan iyul oyida kasallangan bemorlarimizda ham hozir yana koronavirus aniqlanyapti. Lekin hech qanaqa klinik belgilar yo'q, lekin laboratoriya diagnostika bu virusni aniqlanishi bor. Demak, virus 90 kun davomida odam organizmida saqlanishi kerak. Uning uchun biz o'sha ko'chadan keldikmi yo uy sharoitidanmizmi, har 4 soat, 5 soatda tomog'imizni, burnimizni chayib turishimiz kerak virusdan xalos bo'lish uchun. Rahmat. Endi reyslarimizdan iltimos qilamiz. Agar o'sha karantin zonasidagi bemorlar bilan bevosita bog'lanish imkoniyatini yaratgan bo'lsalar, bog'lanar edik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Amaki, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi. Umuman bu kasallikni, bu virusni qanday yuqtirib oldingiz va birinchi alomatlari nimalarda namoyon bo'ldi? Shu o'sha paytdagi bir holatingizni gapirib bersangiz. Yuqtirganimni hisbalmadimda, lekin oldin grip deb o'yladim. Ha. Gripdan boshlandi deb o'yladimda, lekin qarabsiz, ta'rif degandan keyin bu narsa chiqdi. Oilam bilan hozir shu yerda davolanyapman. 8 kun bo'ldi. Birinchi alomatlari qanday sezildi? Simptomlari, birinchi simptomlari qanday sezildi? Isitma ko'tarildimi, yo'tal boshlandimi? Isitma ko'tarildi, hid bilish yo'qolardi. Ta'm bilish. Temperatura 39, 37 atrof. Qancha muddatda shifokorga murojaat qildingiz? Grip deganini bir haftalar yurdimda, keyin murojaat qildim.
o'sha davr mobaynida davolandingizmi? Qanday davolandingiz? Bolamlarim parastamol ichganman, faqat yurishda payg'i qiluvdi shu yoqda o'zimizda. Qashqadaryo xamar tumanidan. Parastamol ichsangiz temperaturangiz tushadi degan, faqat shuni iste'mol qilganman. Ha. Endi ana shu davolanayotgan karantin zonasidagi sharoitlar haqida qanday munosabat bildirasiz? Qanday? Yaxshi davolanyapsizmi? Sharoitlar yetarlimi? Buradagi sharoitni ko'z bilan ko'rish kerak. Ta'riflashga juda ojiz. Yana xudo chaqaloqqa qaraganda xudo asrasin. Rahmat shifokorlarga. Har bir bemorga adashmasam 10 kishilardan kam emas qarayotgan shifokorlar. Ana sharoit bor, faqat 4 mahal, dori-darmon hammasi davlat tomonidan. Faqat bizdan talab qilinadigan narsa bu kishilarga bizlar ham yordam qilib tezroq shu kasallikni yengib o'tishga harakat qilish kerak. Hozir sog'lig'ingiz qanday? Holatingiz yaxshimi ancha? Atım yaxshi, mana bugun 8-kunchi kuni bo'lyapti. 8-kunchi kun, ha. Oilam juda ham yaxshi. Dinam bitta indi nas. Javob berib qolar o'zingizga. Onaxon qandaylar, onaxon? Tuzukmilar? Juda yaxshi. Ha? Onaxon qandaylar, onaxon? Tuzukmilar? Yaxshi. Ha, u yaxshi edi. Ikkalamiz ham yaxshi hozir. Rahmat shukrlarga shuncha sharaf qilgan davlatimizga. Rahmat, ilohim, siz ham onaxon ham tuzalib ketinglar tezroq. Rahmat. Yaxshi, rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Endi Mahbuba, vaqtimiz chegaralangan. Mana shu vaqtdan foydalanib bugun o'sha Telegram manziliga kelgan bir qator savollarga qisqa-qisqa bo'lsa ham javob berib o'tsak. Savol Fazliddin ismli yurtdoshimizdan kelgan, o'qib eshittiraman. Menda xit va tam bilish, tomoq og'rig'i hamda ich ketish kuzatilyapti. Bir kundan so'ng o'pkamni birinchi marotaba tekshirganimda natijasi toza chiqdi, lekin o'pkamni yana bir bor tekshirtirishim uchun oradan qancha vaqt o'tish kerak? Savol yo'llab. Albatta, birinchi bu klinik belgilar bo'lishi kerak. Dinamikada tana harorati ko'tarilmasa, nafas yetishmovchiligi belgilari kuzatilmasa, demak biz aytamizki, 1 daqiqada 22 tadan nafasimiz bu norma hisoblanadi. Nima deydi o'sha MCKT deyiladi, unga albatta ko'rsatma bo'lishi kerak. Ko'rsatma bo'lishi kerak. Agar klinik dinamikada o'sha kasallik belgilari rivojlansa, nafas yetishmovchiligi belgilari rivojlansa tavsiya etiladi. Agar o'sha belgilar rivojlansa kamida bir 10 kun, 14 kun hisoblanadi o'zi. Yana bir savol kelgan. Menda avgust oyi boshlarida COVID aniqlandi. Tana haroratim 37.5 darajadan tushmadi. Davolandim, hozir ahvolim yaxshi, ammo tana haroratim haligacha 36.8, 36.9, 37 darajada bo'lib qolyapti. Bu normal holatmi? Biz aytdikki, koronavirus infeksiyasining o'zi o'tkir davri 6 haftadan davom etadi. 6 hafta. 6 hafta bu tabiiy holat. Tabiiy holat. Faqat asorat rivojlanmasa, baribir sog'liqlarning shifokorlar tomonidan nazorati olib borilishi kerak. Uy sharoitida davolanayotganlar bor, to'g'rimi? Ana shu uy sharoitida davolanib bo'lgandan so'ng xonadonni qanday holda dezinfeksiya qilish kerak deb savol yo'llayaptilar. Endi dezinfeksiya o'zi har bitta tumanda davlat sanitariya epidemiolog nazorat markazlari bor. Ularga masalan buyurtma berib, ular kelib dezinfeksiya qilishlari mumkin yoki o'sha o'zlari xlor 1% eritmalari bor, gipoxlorid eritmalari bor, o'shalarni idish tovoqlar, eshiklarni ushlagichlari, o'sha sanitariya sanuzellar, vanna tualetlari o'zlari hammalari dezinfeksiya qilishlari mumkin. Mahbuba, avvalo ko'rsatuvimizga kelganingiz uchun va o'sha kerakli tavsiyalarni, maslahatlarni berganingiz uchun sizga katta rahmat. Rahmat. Qadrli teletomoshabinlar, albatta vaqtimiz chegaralangan. Shu o'rinda aytib o'tishimiz joiz, Telegram manziliga kelgan ko'plab savollarga javob berishni imkoni bo'lmayapti. Ammo yuqorida bolalar masalasi bilan bog'liq savollarni berganimiz bejiz emas, chunki
Ana shun bolalar kasalliklar bilan bog'liq juda ko'p savollar kelib tushgan va ularni qamrab olgan holda bu savollarga mutaxassisimizdan javob oldik. Qadrli teletomoshabinlar, ko'rsatuv so'ngida aytib o'tmoqchimiz, hamisha sanitar talab va me'yorlarga rioya qilib yuring. Eslatib o'tamiz, har kuni mahalla telekanalida soat 17:00 da koronavirusga bag'ishlangan ko'rsatuvimiz bo'lib o'tadi. Unda siz o'zingizga qiziqtirgan savollarni, murojaatlarni yo'llash imkoniyatiga egasiz. Demak, sizlar bilan xayrlashmaymiz, ko'rishguncha deb qolamiz. Salomat bo'ling.